Qani qadrdonlarim, biz bismillah deb bo'lmasam ishni boshladik. Iltimos qilamiz videomiz boshidan bir donagina o'z laykingizni bosib kanalimizga o'z hissangizni qo'shib qo'ying. Kelgusi videoda qanaqa texnikalar chiqaraylik? Albatta kommentariyalarda qoldirib ketasiz degan umiddaman. Qadrdonlarim, agarda siz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videolarda sara texnikalarni ko'rish uchun birinchilardan xabardor bo'lish uchun biz ishni boshladik. Rusumi New Holland Det5 bo'lgan texnikadan ko'rsatib o'taman. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, holati a'lo, motor korobka zo'r, rangi ko'k ko'rib turganingizdek, xullas Samarqand Jomboyda ekan, narxi $17.500 deyotgan ekan akamiz, kelishtirib berar ekan albatta. Samarqand Jomboylik akalar bormisizlar? Albatta sizlar uchun telefon raqami 97 536 38 88. Agarda aloqaga chiqib texnikani olsangiz, texnika olindi deb izohlarda yozib ketinglar. Xo'p akalar, biz davom etamiz. Traktor, komplekt traktor MTZ sotiladi. Yili berilmagan, yili deb akamiz yozib ketdilar, yilni aytmabdilar. Endi menimcha 90, 86, 90-yillar mana shunaqa texnikalar bo'lsa kerak deb o'ylayman o'zimcha. Endi nechinchi ishlab chiqarilganini bilmayman. Xo'p, xullas qadrdonlar, buni nechinchi ishlab chiqarilganini izohlarda yozib ketasiz. Bilganlar, albatta uzr so'rayman, bilmaganligim uchun bilishim kerak bo'lgan texnika deb o'ylayman. Xo'p qadrdonlar, pulluk, pritsep, sex, mola, chizel hammasi qo'shib berilar ekan. Mana holati, ko'rinish ideal holatda yurib turgan texnika. Motor, korobka yangi remontdan chiqqan. Darhol ishga tayyor texnika. Narxi 10.000 kelishtirib beriladi. Aloqa uchun 94 196 92 53. Jizzax G'alla orolda ekan. Jizzaxdan ham texnika chiqarmayapsiz uka. Jizzaxdan chiqarib turing ko'proq deganlar uchun mana Jizzaxdan ajoyib texnika. Holati a'lo darajada ma'lumot bermasa ham bo'ladi. Faqatgina yilini bilmayman, xolos. Yilini shunchaki izohlarda yozib ketasiz degan umiddaman. E'tiboringizni esa MTZ Saxon X dan bitta ko'rsatmoqchiman. Bu ham komplekt pritsep, tur korpuslik puluklar bilan beriladi. Narxi 73 million kelishtirib beramiz deb akamiz. Mana puluk holatlari yaxshi holatda, holati zo'r, yurib turgan texnika. Qo'shimcha o'sha pritsep setkalari bilan pulugi kipini bilan komplekt beriladi. Manzil albatta qayerda? Manzil Xorazmda. Jizzax, Xorazm ashirlardan akalarimiz uka shu yerlardan texnika chiqarmayapsan deb izohlarda qoldirganligi uchun unchaki negativ yozmasdan qayerdan texnika chiqarish yozib ketsangiz, albatta kelgusi videoda chiqarishga harakat qilaman qadrdonlarim. Xo'p qadrdonlar, Manzil Xorazm 94 799 18 78 qisqa telefon raqamlarini qoldirdik. Bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Holati yaxshi holatda. MTZ Saxon X narxi 73 million so'm. Qadrdonlarim, biz davom etamiz. Mana bu videoni ham bitta ko'rishingizni tavsiya etaman, sababi bunaqa texnika bizga kamdan kam keladi. 2006-yilda ishlab chiqarilgan bitta Belarus Saxon X bilan ikisini e'tiboringizga ko'rsatmoqchiman. Samarqandlik akalar oramizda bo'lsa ko'rishini tavsiya qilaman, sababi Samarqand Oqdaryodan ekan. Telefon raqami 93 189 88 44. Narxi $10.000. 2006-yilda ishlab chiqarilganligiga qaramasdan qadrdonlarim, bu texnika ideal holatda turibdi. Motor deysizmi, korobka deysizmi, zadniy most deysizmi, hamma yeri soz holatda. Balonlari 100% yangi. Samarqandlik akalar bo'lsa, borimiz deb izohlarda yozib ketdilar va omad so'zini yozinglarda. Mana bu texnikaga aloqaga chiqishingizni bir martaga so'rayman, sababi qadrdonlar, yana qaytarib aytaman, bunaqa texnika bizga kamdan kam keladi. To'g'ri, endi reklamani ham endi bang'illatib yubormasam ham imkon qadar ma'lumot berishga harakat qilaman. Bu haqida ma'lumot juda ham ko'p biz Telegram kanalimizga oxirgi postlarga joylab qo'ydik. Albatta o'tib olib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Men esa davom etaman. Bizning texnikamiz, bu ko'rib turgan texnikangiz, buni hamma biladi. Bu texnikani bilmagan odam texnikaga umuman tushunmaydi desa ham bo'ladi. Bu texnikamiz klass Arion 630. Sababi qadrdonlar, bu 2017-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bunaqa texnikalar juda ham sara texnikalar kiradi. Bizga kamdan kam kelib qoladi. Holat ideal bo'lgan, hech qayeri ochilmagan, atiga 7700 soat yurgan bu texnikamizning motorlari %100 yangi holatda. Balonlari 99.9% da korotchi. Korobkalariga hali tiq tegmagan. Shundoqqina minasizu, olasizu, soqqani bosaydigan texnika. Narxini akamiz qoldirmabdi. 94 301 35 70 texnikani egasining raqami bu. Albatta aloqaga chiqsanglar bo'ladi qadrdonlarim. Narxiga qiziqqanlar men Telegram kanalimni oxirgi postlariga joylab qo'yaman. O'tib olib obuna bo'lib kuzatib borsanglar
Nafaqat bu, balkim bundan-da sal texnikalarni ko'rishingiz mumkin. Va e'tiboringizga ko'pchilik qidirayotgan texnika zil tanishib chiqamiz. Moshin modeli zil deb tashadilar akamiz. Xo'p, pozitsiya, zil pozitsiya ekan, samasval kraska bor. Endi bilasizlar, kraskasi bo'ladi bunaqa texnikalarni. Chiqarilgan yili ham ancha-muncha, lekin rangi rasmda ko'rib turganingizdek, kuzov, xullas, o'zi ranglari ikki xil ekan. Qilinganda endi xullas akalar, yiliga XXX qo'yilgan ekan, probiklariga ham X qo'yilgan, narxiga ham X qo'yilgan. Sabab do'stlar, yilini, probik yurgani akamiz o'zlari ham aytmadilar. Biz imkon qadar olib Telegram kanalimizga chiqazib qo'yamiz. Narxini ham akamiz o'zlari berar ekanlar, aytib sotar ekanlar. 99473 7880 50 378 98. Qiziqqanlarga Farg'ona viloyatida ekan texnikamiz. O'zingizlar aloqaga chiqib narxini so'rab olasizlar. Imkon qadar men ma'lumot olib Telegram kanalimga joylab qo'yaman. Qiziqqanlar Telegram kanalimiz oxirgi postlariga o'tib olib kuzatib borsizlar, oxirgi postlariga joylab boraman. E'tiboringizga Gazel sotiladi. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Metan 450 talik qo'yilgan, uzunidan holati zo'r vashim. Zavodskoy Bartavoy motor, korobka mos zo'r, Ramagaz 53 risollari bilan moslashgan, usilenniy qilingan. Xolos akalar, texnika soz holatda, tayyor holatda korobkalar vashim zo'r. Mana motor qismlari, motorlarda umuman atkasligi yo'q deb takamiz. Uzuni 5 metr, eni 2.10 ekan, orqa nimasi. Xullas, Damas Labo 2026 Largusga ham barter bor ekan. Realniy oladiganlarga tan narxi 7 million, uzr do'stlar, $7500 ekan. Srochni sotilar ekan. 97580 13 11 qisqa telefon raqamlarini qoldirgan. Qiziqqanlarga manzili Andijonda ekan. Bekorga bezovta qilmagan holda iltimos qilamiz, realniy oladiganlar aloqaga chiqsanglar, akamiz sizlar e'tiboringizga mana shu texnikani chiroylidan ko'rsatadi. Xullas do'stlar, ekskavator LH sotiladi. Qadrdonlarim, uzr so'raymiz. Albatta bizda kamchiliklar ko'p. Jayinda reklamalarni kankillatib yuborib, ma'lumotlarni jayinda bera olmaymiz. Ozmoz adashmovchilik bo'ladi, tushunmovchilik bo'ladi, ozroq texnik xatoliklar bo'ladi. Buning uchun albatta uzr so'rab qo'yamiz. Sababi qadrdonlarim, Texnika bozorim kanali sizlarning e'tiboringizga sara texnikalarni ko'rsatish uchun tinimsiz harakatda. Buning uchun omad so'zini yozib keting izohlarga. Shu bilan ozgina bo'lsa-da mehnatimizni qadrlagan bo'lasiz va kelgusi videolarda sara texnikalarni chiqarishimiz uchun kerak bo'ladi. Shunchaki omad so'zi. Qadrdonlarim, e'tiboringizga ekskavator LH 680 BM ko'rsatmoqchiman. Srochni sotilarga akamiz aytish bo'yicha 2018-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Sastaniyasi turishi yaxshi holatda turgan ekan. Narxini 310 million qilib beraman. Realniy oladiganlarga 300 million, 300 milliondan kami ham bor albatta. Xo'p, 99 480 79 99 qisqa telefon raqamlarini qoldirgan akamiz. Realniy oladiganlar iltimos qilamiz, aloqaga chiqinglar. Ya'ni bekorga bezovta qilmagan holda aloqaga chiqsanglar bo'ladi qadrdonlarim. Endi ko'pchilik ekskavator deganiga ekskavatorni yaxshisidan chiqazib o'tib ketdim. Va e'tiboringizda 2019-yilda ishlab chiqarilgan X-Mac brendiga tegishli bitta pakochik ko'rsaman. Ko'pchilik pakochik ko'rsat uka, ko'rsatmayapsan deb yozayotganlar ko'p ekan oramizda. LF300FN brendiga tegishli o'sha X-Mac brendini LF300FN degan so'midan ekan, menimcha adashmasam, ko'rib turganingizdek. Holati zo'r, ishlab turgan texnika 2019-yilda ishlab chiqarilgan, realniy oladiganlarga $18,000. Agarda kelib texnikani savdolashsa, undan ham kami bor deb akamiz qoldirgan. Telefon raqami 97 488 69 29 telefon raqamlari ekan. Yurgan masofasini ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman. 26.6 qo'yilgan. 122.296 menimcha 122.296 bir krugidan oshgan bo'lsa kerak yurgani. Xolos qadrdonlarim, buni texnika pakochik haydaydigan akalar tushunadi. Shu yerda bitta pauza qilib yozib ketasizlar qancha yurganini. Xo'p qadrdonlarim, shunaqa pakochikdan yana bittasini ko'rsataman. Pakochik sotiladi, X-Mac. Bu ham LF300 fan. Xolos, rechak 1.8 kubalik, 1.8 kubalik 3 tonna yuk olar ekan. 2019-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Motorchasi 6000 ekan. Holati yaxshi, ideal holatda turibdi. Narxini realniy oladiganlarga 240 million so'm qilib beraman deblar akamiz va balon holatlarini bitta ko'rsataman. Balon holatlari vaqti yaxshi holatda turibdi desa ham bo'ladi. Xo'p, aloqa uchun telefon raqamlar 99 787 10 11 94 551 10 11. Qadrdonlarim, videomiz oxirlab boryapti. Iltimos qilamizki, videomiz so'ngidan
Bir donagina Texnika bozorim kanaliga o'z laykingizni bosib qo'ying. Agarda bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va iltimos qilamiz, ana shu yergacha bizni tomosha qilib kelgan bo'lsangiz, izohlarda fikringizni qoldiring. Kelgusi videolarda qanaqa texnikalar chiqaraylik.